Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Sayyida oshxonasi kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan yana bitta biskvit tayyorlaymiz. Xudoning nomi bilan bismillohni aytib ishimizni boshlaymiz. Marhamat, bizni kuzatishda davom eting. Demak, 10 tuxumni oltiga 1 chimtim tuz solib, mikserlashni boshlaymiz. Mikserlaymiz. Katta-katta ko'pchiklari ketib, mayda pishiqlar hosil bo'lgach, 300 gram da shakarni bölüp az-azdan koşup köpürtiramiz. Her doyum gidek tatlık bizye buluşu gerek. Hürmetli kuzatuvchilar, eğer kanalımızda az obumagan bo'lsangiz, podpisasiya tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib, bitta like bossangiz juda xursand bo'lardik. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Kanalımızın rivojlanishi uchun o'z hissangizni qo'shasiz degan umiddaman. Demek işimizni davom etamiz. Mana tuxumni oqlar yaxshi ko'piryapti. Tuxum oqi qattiq bizi holatiga keldi. Mana ko'rib turibsizlar. Idishimizni ko'rsataman. To'nkarib ko'rsatganda ichidan bizi umuman tushib ketmaydi. Endi bizini bir chetga qo'yamizda tuxumni sarig'ini ishlaymiz. 10 ta tuxum sarig'i. Uni ko'pirtiramiz. Sarig' svet sal oqimtir bo'lgach 120 mg'da suv solamiz. Ko'pirtiramiz. Mana tuxum sarig'i ham svetini o'zgartirib oqimtir svetga kirdi. Endi uni asta-sekinlik bilan biznesga qo'yamiz. Lopatka yordamida pastdan tepaga qilib bir yo'nalishda ikkala masalliqni aralashtiramiz. Sekinlik bilan, iloji boricha sekinlik bilan aralashtiramiz. Mana endi bu bizyemizni ustiga un mahsulotini solamiz. 250 gram un, 100 gram kraxmal, keyin razrih litr 10-15 gram vanilin 5 gram hammasini aralashtirib olib bir idishga solib, keyin elektrdan o'tkazib, xamir qorishni boshlaymiz. Qanchalik ko'p elasak, unning orasidagi havolar chiqib ketib, bizyemiz yaxshi ko'tariladi. Aziz ayollarimiz, mana jarayon davom etyapti. Agar kamchiliklari bo'lsa, aytib yurmang. Beayb parvardigor deganlarki, biz bir bandamiz, qo'ldan kelgancha bilganimiz ulashyapmiz. Bizni qo'llab-quvvatlashingizga umid etamiz. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Mana xamir tayyor bo'ldi. Endi qolipga joylaymiz. Men qolipni ichiga folga qog'ozni to'shagan ostiga ichiga pergamentni bumoshni tashab, mana xamirni joylab oldim. Qolip razmeri 30 cm 20 cm chiqadi. Kattagina qolip. Mana cho'pak yordamida oralarini chizib oldim. Bir ikkita urib pechkaga jo'natamiz. Duxovkamizni 160 gradusda yoqib, 1 soat davomida pishirib olamiz. Mana biskvitimiz pishib chiqdi. Qip qizil bo'lib, sap-sariq bo'lib, juda yaxshi pishgan. Mana ichlarini ko'ryapsiz. Xom qolgan joylari yo'q. Oralari suvli, yumshoqqina bo'ladi. Propitka qilmasdan ham 4 pizza bo'ladi. Mana ostlarini ag'darib, folga qog'ozdan ajratyapmiz. Taglari ham kuymagan. Mana qara, ko'ryapsizlar. Sap-sariq tilla svet. Bundan yaxshi biskvit bo'lmasa kerak, menimcha. Men bu biskvitdan tort bezatganman. Kanalimda bor 2 tajli tort. Kirib tomosha qilinglar, aziz muxlislar. O'z fikr mulohazalaringizni bizga kommentlarda kutib qolaman. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Bizga ketgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar. Biz bilan har doim birga bo'linglar.